والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tilidan 30 kıssa. Bugün 3. kıssa. Bu hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Sahih-i Buhari'de keltiriladi. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu dediler. Gaza nabiyyun minel enbiya'i feqala li kavmi. Bir nabi, nabilerden bulgen bir nabi, enbiyalardan biri özünün kavmi bilen Allah yolunda gazal kıldı. Özüne kavmi geçindeydi. La yetba'ni raculun meleke bud'a imra'atin ve huve yuridu en yebniye biha ve lemme yebin biha. Nikahlanıp ama hala ayarıge yakın yıkılmagen bir an kişi. Hem ve la ahadun bana buyutan ve lem yerfa' sukufaha. Uy kurup hala tamını kötenmagen bir an kişi hem ولا احد اشترى غنما او حلفه وهو ينتظر ولادها va qo'y yoki tuya sotib olib uni tug'ilishini kutayotgan biron kishi ham menga ergashmasin. Ya'ni g'azovatga chiqib ketar ekan bu payg'ambar hadislarni sharhida keltiriladi bu payg'ambar Yusha ibn Nun alayhissalom Musa alayhissalomning vafotidan keyin Banu Isroilning ishini boshqargan payg'ambar Yusha ibn Nun Baytul Maqdisni Amalik kabilalaridan qaytarib olishligi uchun Banu Isroilga jang qilib borganligi haqida mana shu hadis aytiladi. Men bilan mana shu g'azovatga ketayotganlar ichida nikohlanib, lekin hali ayoli yaqinlik qilib ulgurmagan bo'lsa, bu odam erchimasin. Yana bir odam erchimasinki, uy solgan, bitkizmagan, tomini yopmagan. Bu odam ham menga erchimasin. Hamda bir odam erchimasinki, hayvon sotib olgan Bugün tuğada, etteki tuğada da kütüp duruptu. Mana şu adam hem minge erçimesin dedi. Fagaza fadana minel qariyeti av qariba min zalik. Ana şu nabi cenk kılıp şaharge yakınlaştı. Bu kişi yakınlaşken payette asra vakti bu kaldı. Mana Banu Isroilni şariyetine göre ular cüm'a günü işleydi, şamba günü brown bir iş kılıydı. Şamba Yahudlarının bayramı dam alış günü. Yahudlarının bayramı şamba günüdür. Endi bu cenk kılıp, galiba yakın bulup, şehrinin kol geçirişli yakın bulgen vakt, cuma günü de asır vakti de buldu. Cuma günü asır vakti geborgen de galiba körünüp kaldı. Eğer kün batıp getirdiğin olsa, şamba kirip kaladı. Bu Yahudlar Banu Isroil cenk kılmasından toktaşlığı gerek, galiba ham bekarga çıkıp getirdi. Şunda bu payg'ambar quyoshga qarab turib, botib ketayotgan quyoshga qarab turib, innaki ma'muratun va ana ma'mur. Sen ham ma'mursan, buyurilgansan botishlikka. Men ham ma'murman shu jangni qilishlikka. Allohumma habisha alayna. Parvardigor uni biz uchun to'xtatib bergin dedi. Va Alloh taolo mana shu payg'ambarning duosini ijobat qildi, quyosh botmay to'xtab turdi. Ta şehirde egeller, tamamı bana şu peygamberde kol astıge, kol hükmüge ötgünüge kadar kuyaş bakmaya türdü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler, elbette kuyaş buran bir kimse üçün tohtatılgenmez. Fakat yine Yuşa üçün Beytil Makdis tamamı kadar yürüyen günlerde tohtatılgen dedi. Şunu yakılıp Allah da olanın mucizesi bilen bu peygamber şehirini kolye kirletti. Şimdi siz bilen bizi şeriatımızda cengde çüken ülkeler halal kılındı. Ama avvalgi ümmetlerde, cenglerde çüken ülkeler ular toplagen, ular da koluge çüken ülke bir alavkelere de onu küldürüp taşlardı. Bu peygamberin şeriatı da hem bana şunu deydi. Ganimelerini toplaştı. Bir ortası ki halalmaz alıştık. Onu ortaya yap gelip koyuşadı. Allah tamamen bir alavkelere de küldürüp getirdi. Qobil va Qobil qissasiga qaraydigan bo'lsak, birodarlar, ikkala aka-ukaga qurbonlik qilishlik buyurilgan edi. Ikkala aka-uka qurbonlik deb kelib qo'ydi. Ukasi Qobilni qurbonligini bir olovkada kuydirib yo'q qildi, Qobilnikini esa kuydirmadi. Mana shu hasadi sababi ukasini qatl qilgan edi. Demak, avvalgi ummatlarda mana shu o'tkani kuydirib ketar edi, o'ljasini yoki qurbonligini. Ular
g'animalarini to'plab qo'yishdi, o't kuydirib yeb ketishligi uchun, ammo biror narsani o't kuydirmadi, o't tegmadi. Shunda payg'ambar ularga qarab infikum g'uludan falyubayani kullu min kulli qabilatin rajulun. Ichilarda g'animadan o'g'irlagan odamlar bor ekan. Har bir qabiladan bitta odam kelib menga bay'at bersin dedi. Shunda qavmlardan ana shu har bitta qabiladan bitta odam keldi-da payg'ambarning qo'liga qo'lini qo'yib bay'at berdi. Falaziqat yadu rajulin biyadihi. Ana shu bay'at bergan kishilardan bittasini qo'li bu nabiyning qo'liga yopishib qoldi. Faqol fikum g'ulun. O'g'risilardan ekan dedi. G'animani o'g'irlab olgan odam sizlardan ekan. Faltuba ya'ni qabilatuk. Sizni qabilangiz dedi qo'li yopishib qolgan odamga hammasi kelib menga bay'at bersin. Shunday qilib mana shu hozir qo'li yopishib qo'ygan kishining qabilasidan bo'lgan hamma kelib nabiyga qo'liga qo'lini qo'yib bay'at berdi. Falaziqat yadu rajulayni aw thalathatin biyadihi. Faqol fikumul ghulub. Ikkita yoki uchta odamning qo'li payg'ambarning qo'liga kelib yopishib qoldi. O'g'irlik sizlarda ekan dedi. Sizlar o'g'irlab sizlar g'animadan dedi. Shunda ana shu o'g'irlik qilgan kishilar sigirni boshiga keladigan bir bosh oltinni olib yerga qo'yishdi. Favazaruha faja'atin nar fakalatha. Ana shu oltinni ham olib kelib qo'yganlaridan keyin olov keldi-da bu g'animalarni hammasini kuydirib tashladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Summa ahallallohu lana al-ghanaima wa ra'a dha'fana wa ajzana fa ahallaha lana." So'ngra Alloh taolo bizlarga dedi payg'ambarimiz ummati Muhammadga: "G'animalarni halol qildi. Bizning zaifligimiz va ojizligimizni ko'rib, g'animalarni bizga halol qildi." Demek payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning ummatidan boshqa hamma ummatlarga jangda tushgan o'ljalar halol bo'lgan emas. Endi bundan qanday xulosalar olinadi? Hadisda avvalida quloqlarga bir ajib tuyulgan bo'lsa kerak. Uylanib, nikohlanib, lekin ayoliga yaqinlik qilmagan, tom solib, hali yopib tugatmagan, hayvon sotib olgan, tug'ishini kutib turgan odam menga erchimasin dedi. Nima uchun? Chunki Alloh uchun qilinadigan bu jangda, Alloh uchun qilinayotgan ibodatda insonni chalg'itadigan ishlar bo'lmasligi kerak. Yo butmagan uy kallada bo'lmasligi kerak g'ami. Hayvon nima bo'ldi ki deb turib, g'am bilan turadigan bo'lsa inson ibodatni xolis qila olmaydi birodarlar. Payg'ambar o'zini qavmini qalbi faqat Alloh bilan ovora bo'lishlik kerakligini mana shu so'zi bilan bayon qildi. Demak, Alloh taolaning ibodatida inson turganda qalbi, xayoli, fikri chalg'imasligi kerak. Ha, unda tomni putkizmasdan turib namoz o'qish kerak emas ekanda. Degan xulosa kelmasin. Aksincha, musulmon odam agar qalbini Allohga topshirsa, Alloh taolo hamma g'am tashvishini zimmasiga olishini va'da bergan. Alloh aytadi: "Ya ibn adam, tafarrog' ibodati." Siz bilan bizga aytyapti, odam bolasi, qalbingni menga bo'shat. Qalbingni menga bo'shat, ko'ksingga rozilik degan boylikni beraman. Qo'lingga barakot beraman. Agar unday qilmaydigan bo'lsang, qalbingga norozilikni beraman. Qo'lingni ish bilan ovora qilib qo'yaman. Hech qachon bir ikki olmaydi bu odam. Qalbni Allohga topshirsak, bitta ham Allohning qulchiligini zo'r qilishlik g'amini zimmamizga olsak, boshqa hamma g'amimizni Alloh azza va jalla o'zining zimmasiga oladi. Ayyub alayhisalomni eslamaymizmi? Hamma yo'qona qo'ydi Alloh taolo. 7 o'g'il, 7 qizini. Hamma xotinlari ketib qoldi bittadan tashqari. Alloh taolo sog'ligini olib qo'ydi, hurmatini olib qo'ydi. G'am Alloh bo'ldi. Ketib qoldi bulim. Qana qilib sog' bo'laman? Qana qilsa men hurmatimni topaman deb bulardi, birortasini g'am qilmadi. Tili faqat zikrda bo'ldi. 18 yil xotini ko'tarib yurdi. Biror marta bu narsada tashvishini qilmadi. Endi Alloh taoloning marhamati qanday bo'ldi? Hamma-hamini Alloh o'zining zimmasiga oldi. O'l ko'z berishlik, oyog'ini yerga urdi, suv chiqdi. Hada muhtasalun baridun va sharob. Bu ichiladigan va yuviladigan suv dedi. İçti, içidagi dardi ketdi. Yuvindi, ustidagi dardi ketdi. Va Alloh taolo u kishining ustiga boyligini qarang qana qaytarib berdi. Rijli jarot. Chigitkani ko'rgansizlar, osmon to'ldirib tushdi. Ana shu bir dunyo chigitka keldi, yerga hammasi to'kildi. Har bittasi oltindan edi.
oltinni shuni yig'ib oldi. Boyligi ham, sog'ligi ham, yoshligi ham, hurmati ham bir vaqtda qaytdi. Ukalar, Allohning g'amini birinchi o'ringa qo'yinglar, ishonavoringlar. Qolgan g'amlar Alloh taolaning zimmasiga bo'ladi. Payg'ambar shuna deyapti. Allohning g'ami bilan, Allohning ibodatini, qulchiligini g'ami bilan yur. Alloh taolo g'alaba beradi har bir holatda. Birodarlar, siz bilan bizni ustimizda qanday bir buyruq va qaytarg'ilarni bilishimiz lozim bo'lsa, shariatimiz siz bilan bizga bildirildi. Har bitta nafs o'zi uchun taqdirda peshanasida yozilgan narsadan oshiqcha narsani olmaydi, kamini ham olmaydi. Peshanasiga yozilgan narsani hammasini ko'rmagunicha ajali kelmaydi. Ammo inson peshanasiga yozilgan narsani olishligi o'zini ozgina harakatiga bog'liq. Ozgina harakatiga bog'liq va Alloh taolaning doimiy to'atida turishiga bog'liq. Ozgina mehnat qilamiz, Allohning qulchiligini zo'r qilamiz, g'am qilmaymiz. Bir Allohning valilaridan o'zini qilgan nasihati bor ekan, o'zini o'g'liga qilgan nasihati taqvo deydi bu kishi. Uchta narsada ko'rinadi. Diqqat qilaylik. Kelmagan narsani chiroyli tavakkul bilan kutish. Orzu qilyapsiz, yetay deyapsiz, boray olay deyapsiz, g'am qilyapsiz. Kelmagan narsani tavakkalga topshirib qo'yishlik bilan. Tavakkal Allohga beradi. Bu yoqqa Allohga tavakkal. Kelgan narsaga rozilik bilan qabul qilinsa. Keladigan narsaga tavakkal qilish, kelgan narsaga rozi bo'lish, o'tib ketgan narsaga sabr qilish. Shuning uchun Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadi: "Qaysi holatda tong ottiraman, menga farqi yo'q" deydi. Menga yoqadigan holat bo'ladimi, yoqmaydigan holat bo'ladimi, farqi yo'q deydi. Chunki men bilmayman-da, men uchun yaxshilik menga yoqadigan kundami yoki menga yoqmaydigan kundami? Uni kim biladi? Demak, birinchi o'rinda xulosa, Allohning qulchiligini qilayotgan odam qalbi faqat Alloh bilan ovora bo'lishligi kerak. Ikkinchidan, avvalgi ummatlarning barchalariga g'anima halol bo'lmagan edi. Ularning g'animalarini o't kelib kuydirib ketar edi. Ikkinchidan, Alloh taolo faqat pokiza narsani qabul qiladi, birodarlar. Mana boyagi g'anima tushdi, halol edi. Lekin ikki odam o'g'irlashligi bilan harom bo'ldi. Bu qurbonlikni Alloh qabul qilmadi. Shuning uchun aroqdan topib berilgan zakot ish emas. Sutxonlikka pul berib sadaqa qilayotgan odam sadaqasi sadaqa emas. Nima deylar? Deyapti, hali aroq mayasini sotayotgan ayol. Nimasi harom aroqdi, deyapti. Biz bu puldan zakot beramiz har yili, deyapti. Shuning uchun biz qilayotgan ibodatimiz mana shunday bir moliy ibodatlarimiz, zakotimiz, sadaqamiz. Qaraylik, agar harom aralashgan bo'lsa, Alloh taolo bu zakotni, bu sadaqani qabul qilmaydi. To'rtinchidan, ummati Muhammadni zaifligini ko'rib, ojizligini ko'rib, Alloh taolo bu ummatga g'animalarni halol qilib berdi. Darsimizga nihoyasi emas, Alloh taolo aytadi: "Tafarrag li ibadati." Ey odam bolasi, qalbingni meni ibodatimga bo'shatib qo'y. Ko'ksingga rozilikni beraman, qo'lingga barakotni beraman. Agar shunday qilmasang, norozilik bo'ladi mana bu joyda. Qo'li umrini oxirigacha ish bilan ovora bo'ladi, lekin hayotidan bir xotirjamlik topmaydi. Alloh subhanahu va taolo qalbini faqat uning ibodatiga xoli qiladigan bandalar qatoriga qo'shgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.